Ayoli joni mingta. Mana qayerga borsam, nima sovg'a qilay, qudamga nima sovg'a qilay, ammasiga nima beray, xolasiga nima beray, sovg'a qilishga tog'ora olib borishda, vay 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 vay, charchadim. Bu bitta manda emas, hammani muammosi shu ekan. Vay vay, hozir ko'rasizlar, o'zinglar mazza qilasizlar. Voy Saida opa, rahmat deb qo'yasizlar. Tog'oraning zamonaviysi mana shu bo'ladi. Bir, ikki, uch. Sim sim, откройся. Ana, ko'rdinglarmi? Voy voy! Joningizdan boshqa hamma narsa bor. Hammasi chet eldan keltirilgan. Mani nazarimda Dubay, Turkiya, Shvetsiya, Amerika, Angliya, dunyoni butun chetidan ham hammasidan olib kelingan. Va qaysi bittasini ko'rsatay, hammasi o'zimga yoqdi. O'zim tanlagan sovg'amdan o'zim xursand bo'lib ketyapman. Endi qudamga beramanmi, amma xolaga beramanmi, bu sovg'alardan uyalmaydigan bo'ldim. Yashili ham bor, oqi ham bor, sarig'i ham bor, pushtisi ham bor, zangorisi ham bor. Hamma qutilarni rangi ham zo'r. O'zimga ham ikkitasini olib olaman, ha. Sizlarga ham tavsiya qilaman, olinglar, shoshilinglar, hammasi bir biridan zo'r. Manga ishonaveringlar, ha, zo'r sovg'a. Foyda.